Bugungi milliy etiketda tushgan savollardan funksiyaga doir misollardan bittasi. Buni ikki xil yo'lda ishlasak bo'ladi. Y teng 3 taqsim ildiz ostida x plus 1. Demak, x bilan y o'rnini almashtirib olsak, funksiyani teskarisini tuzishimiz mumkin bo'ladi. Y plus 1. Ikki tomonni ham kvadratga oshirdik. X kvadrat teng 9 taqsim y plus 1. Demak, y plus 1 teng 9 taqsim x kvadrat, y teng 9 taqsim x kvadrat minus 1. X o'rniga 2 degan qiymatini olib keladigan bo'lsak, y barobar 9 taqsim 4 minus 1. Umumiy mahrajni berib araydigan bo'lsak, y barobar 5 taqsim 4. Bu bitta yo'li. Endi ikkinchi yo'li bu ifoda bilan bu x o'rnini almashtirish. Demak, f teskari funksiyasi 3 taqsim ildiz ostida x plus 1 da necha ekan? X ekan. Demak, bu 3 taqsim ildiz ostida x plus 1 bizda necha berilyapti? Endi misolda shartida 2 ga tengligi berilyapti. Demak, ikki tomonni ham kvadratga oshiramiz. 9 taqsim x plus 1 teng 4 ga. Demak, x plus 1 teng 9 taqsim 4 ga, x teng 9 taqsim 4 minus 1. Demak, ifodamiz 5 taqsim 4 ga. Bizga x qiymati kerak edi. Bu 5 taqsim 4 lik kelib chiqdi. Demak, ushbu misolimizning javobi 5 taqsim 4